Ay kasu ya şu. Ay kursi. Mama. Kalbasa. Çirka. Alkol. Ay kasu. Stop alkol. Ни хуй шашу вашу шенка гол! Аш хазан ярам! Карнамач! Сары бола пицца! Судан чықты бадалас! Пицца емеген! Ай кашу яшу! Бомба сет! Ай, бомба сет инча бе! Монстр! Ай! Отырган орнымыздан от чықмасын! Орамыздан тайықли! Pizza. Hamısı 99.000. Kaçacak. Rasitalia. Kıyuu. Ben hayat Toshkentdan uyaldım. Endi maza qilib yashayman. Ha ko'zing go'laymi o'lgura? Uyobsam biroq yetmaysan. Jiyaning o'qishga kirgan. Sal uyning turganda kvartiradan qatnamaydi ku. Ye, o'zini to'g'ram. Amazon jiyaniman, studentman. Dadamni armiya sportog'imisiz? Uy bir xonada sig'aslarmi? Dadam armiyaga bormadi shekilli. Ipodromga sarpo qilgan keluvdinglarmi? Choyni men ichgandan keyin ichvasiz bo'lmasmi? Tog'amni qo'shnisini ukasini o'g'li. Aka, men o'zoshayapman-da. O'tirgan joyim qolmadi. Ay, katta xolam bo'lasin, jiyanni o'g'li. Qo'zichoq tashqariga qo'yib keting. A shunday qo'zichoqni ko'chaga tashlab bo'ladimi? A bo'ri suri jib ketsa, ertaga aniq sotaman. Buguncha balkanchada ham tira uradi. Hayda jangor, hayda. Toshkentni sentrda bo'ri nima qiladi? E, uzun qo'shni adashib. Adashmadingiz, dadasi Ammajonning o'g'illari qo'shnilari bilan keldi. Abituriyent ekan. Mehmonxonachi? Tog'ingizlar bor. Oshxonachi? Armiyskiy o'rtoqlari bor. Balkonchi? Qo'zichoq bor. Uh! Aytgancha pochta telefon qilgandi. O'zingizga 1-2 kunga kvartira topib turinglar dedi. Meva sotgan kelayotgan ekan. Nima? Kelka, do'shda joy bor, bo'ladimi? Yo, men kallamgacha kallamda yashasang bo'ladimi? O'zi bir xonali uy bo'lsa, uyda joy yo'q. O'zim kvartiraga chiqib ketyapman. Uy olmay, men o'lay. Qayerga joylashtiraman seni? Qalbiyalashma aka. Yotoqxonaga joylashganman. Siz endi Toshkentdan uy yopdi deganiga qanaqa qilib oldi ekan deb so'ragani keldim. Bo'lamdi bolasi achchon chiqib ketdi, xafa bo'lmaysan. Internetga kirsang, onlayn platforma bor. Trading qilsang bo'ladi. Nomi Binomo. Qo'shimcha daromadni o'sha yerdan qilaman. Aka, programmingiz bo'l ekan. Kristoshlarimni ham olib keldim. Yotoqxonada Wi-Fi yo'qda, sizga boru. Endi uchoq yotib olib, sizga trading bosamiz. PPAP. Dostlar, hozir bitta joyga keldim. Xudo xolasa, juda oz qoldi. Sariq bola pitsani navbatdagi eng gigantski, vashi katta joy xudo xolasa ochiladi. Kadishvada mana ko'ryapsizlar, ish jarayon, vashi dahshat. Mana bolalar uxlamasdan baraka topsa shetda, ochilik tezroq deb bu yerda vashi katta detski plashatga nima deymiz? Xudo xolasa duo qilib qo'yinglar. Banglad xudo xolasa tez kunda sariq bola pitsani 5-chi filial sizlarni e'tiborli havola qilamiz. Ana undan keyin 6-chi filial. U ham uje tayyor bo'lyapti 6-chi filial. Xudo xolasa uni ham istoriyada sizlar bilan bo'lishaman. O'zlaringni ehtiyot qilinglar. Sizlarni yaxshi ko'ramiz. Sizlar qanig'tandirilmaganliklaringizdan. Chirumora ke shuno. Ha, jonim. Sivamat yush. Isina chiqibdi yu. Tog'im meni jinni. Nasiba! Aka! Nasiba tushunmadim men seni. Kutta kunduz kuni begona erkak bilan axloqsizlarchiga shumi tarbiya. Telefonni bu yoqqa ber. Allo! Allo, assalomu alaykum. Yaxshimisiz Miguel aka? Men Nasibani sinfdoshi Nozib bo'laman. Hali bundoq qilib yurardi-yu. Nozib? Meksikadan o'qishdan keldingizmi? Voy, biram chiroyli, biram mo'tadilsiz. Begonalar bilan umuman gaplashmagin, tushundingmi? Bizga yarashmaydi, biz tarbiyali, aqlli odamlarmiz, tushundingmi? Uyat bo'ladi. Zapal. Alo, Nozimaxon, men Nasibani akasi, Miguel Alfonso Tejeros de Sanchez de Zambrano de Caballero man.
aleyküm Nigel aka. Bilsiniz sizi maktabda öğrenden beri yoktıramam. Nigel aka ondan uyandır ne? Uyalçaylığınız kan yaptı Nazima Khan. Hala siz bugün keşke uçuraşalımız. Vay Nigel aka ondan heyecanlandırmayın adamdı. Kim bilan gaplashyapsan? Yo'q, dugonam bilan gaplashyapman. Kim bilan gaplashyapsan deyapman, aftin anjanga qarab tutashayman. Yo'q, dugonam bilan. Aka, ketib qolma, aka. Qani, urma, aka. Acha telefonda. Alo. Alo, men Nozimaning o'rtog'i Nasibaman. Nozim bormi? Shaptoli bor. Anor, anor, bebi bolinam, shabnam gulinor, bebi bolinam. Bola to'yski va shu yangi video chilib olgani keldik. Bolachalar bilan Sharq yulduzlari, nomingiz Sharq yulduzlarimi hali? Sharq yulduzlari bolajonlar bilan ilk kimni ko'rib qoldim? Yo'da. Yo'da kimni ko'rib qoldim? Mani. Bugun mana shu dahshat video. Dahshatli. Yangiliklar yoqdimi? Sharq bola to'yisdagi yangiliklar dahshatdagami? Dahshat. Zo'rmi? Xudo xolasa mana shu zo'r videolar kutinglar. Sharq yulduzlari do'ychalar ketdi. Aşıklar kubaylangan Joluk Yeyeyeyeyey Oy hatun namınca bağlı yuğandıyız Yeni 11 buldu yuğun Yeni bir iki saat kulemiz mi? Değişken ne var? Yer taraftan tırıp siz yaktırken lahmanı çözüp koyuyamak Yo lahman aşk uzunca batadı Ha bu masa bana aç çıkına masada vakit koyuyamak Karayın kuzoy filpillat masak bir çoğla Dada sökü futbol kuras mı? Qanaqa futbol normal serial ko'rib turibsiz-ku. Hozir sirkam idan tashab ketadi. Miguel aka, qaningiz tug'ilgan kuniga kumushmi, nimadir sovg'a qilamizmi? Kumush? Oyijonga ya? Suyukli xotinimning onasiga ya? Hech qachon. Faqat brilliant, faqat tilla. Yoniga bitta uzuk ham qo'shib oling, dadajon xursand bo'lsin. Menda 200 ming berib turing, o'rtoqlarim bilan ko'rishmoqchi edim. 200 ming? Xotinimni dadil-dadil so'ra. Ishlasam sen uchun ishlayapman-ku. Ota-onamga olib bermasam kerak. Mana 200 dollar. Kam bo'lsa yana so'ra. Va toqqa ham, dasaga ham bormayman. Nomerimni o'chiriboringlar. Tinchlikmi? Hozir siz deb 20 yillik o'rtoqlarimni kechib oldim. Menga faqat siz kerak. Mamnunlar sizga. Har kuni olib kelasiz. Voy, men do'g'dir, voy, men ahmoq, vashi parod qilibman-ku. Ma bo'ldi. Shikolatdan sizga sirsa qildirdim. Mashinada qolib ketdi. Hozir olib chiqaman. Ko'zlaringizni yumib turing, xo'p? Aha. Ko'zlaringizni oching. Ko'zlaringizni oching. O'zingni och. Kundus kuni oshxonada ham uxlayverasanmi? Hozirgi xotinda qon ekanman. Gamagila mening kanmi? Oyimlan tug'ilgan kuni. Tirjiq bilan tug'ilgan. Mashinday bo'ldim. Har kuni bittang tug'ilasan. Jonim ham deydi. Har kuni rasxon. Ashiqlar ko'paylangan. Xotin oylikni oldik. Endi bir oy mazza qilib yashaymiz. Voy, oylik olganingiz juda ham yaxshi bo'pti-da. Uyda kakra, sabzi, piyoz, guruch, go'sht yo'q edi. Mana pul, pul bor, nima ham bor? Ha, aytgancha, keyin kichkina o'g'lingizni bog'cha pulini to'lash kerak ekan. Ha, bo'ldi, to'laymiz. Bu mikrovalnovka ham kuyganmi? Ishlamayapti. Nima balo jemitmisizlar? Mikrovalnovka yaqinda oldik-ku. Ha, aytgancha 24-da amakim bilan o'g'il uylayotgan ekan. Men sarpamga shifon olib kelgan, shifon borishimiz kerak. Amakingda o'g'li har yili uylanama. Gerbishini olib borsang bo'lmaymi? Voy, gerbishin? To'yda kameralar nimaga aytiladi? Kim nima olib kelganini ko'rish uchun uyat bo'ladi. Keyin har yili uylanmayapti. 5-chi o'g'limga. 5-chi o'g'il? Amakim ham bola tug'dirishdan boshqa ish qilmagan ekanda. Keyin bitta chopon olishimiz kerak. Kelinga chopon ham beryapsizlarmi? Yo'q, amakim yubileysini qo'shayotgan ekan. Amakingni ham yubileysini ham. Eshitgan bo'lsangiz, akam 5 yil deganda farzandli bo'ldi. Nimadir olib borishimiz kerak. Pulim bo'lmasa bittimdan olib beraman. Mana shu ayollarga tushunmayman. 1 million pul bo'lsa, bir kunda ishlatib yuborasizlar. Qolmadi pul, qolmadi, yo'q. Voy, olib bormasak bo'lmaydi. Man bu kasbim ishimiz, yangida. Nima? Rahmat dadajonsi. Hamma narsa bo'ldi. Faqat shu ertaga bitta-yu bitta singlimni tug'ilgan kuni. Shunga nima borsa ekan? Nima boring? Qizil bantikcha o'rab meni obor. Birato'la men ham qutilay. Voy, siz hech kimga berib qo'ymayman. Qatiyabi. Yaxshi ko'rilgansan-u. Voy, yo'q, unga emas. Siz birovga berib yorsam, keyingi oy rasxodlarini kim qiladi? O'ynanib keting. Pulni deb sevganiga yeta olmaganlar, pulni deb maqsadiga yeta olmaganlar, pulni deb orzu qilgan mashinasini ola olmaganlar, pulni deb obro'yi to'kilgan, g'ururi singan, pulni deb yuz yerga qaragan, mana shu pul uchun daji ota-onasidan yaxshi gap eshitmagan, pul ishlasang bo'lmaydimi, yotaverasanmi, sen odam bo'lmaysan, mana shunaqa gaplarni eshitib xullas pul tegmasdi juda qattiq dil og'rigan, alam qilgan yigitlar bo'lsa, mana shunday aka-ukalarim uchun Habib tipda zo'r videosini ko'rib qoldim, gap eshitinglar.
Aytadiki maqsadim ko'p pul topish deydi. Ko'p pul topib odamlarga dakazat qilish. To'shda pul hech narsani hal qilmaydi. Takshto mana shunday qiyin vaziyatlarga duch kelgan insonlar jigarlar gazini bosilik hech qachon taslim bo'lmaylar. Hal qiladigan ishimiz ko'p. Ko'p pul topishimiz kerak. Chunki pul hech narsa emasligini dakazat qilishimiz kerak. Hammaga omad.